gapiring, nima deydi? Bir she'r o'qib bering shu. Sekin to'xta gapiring. She'r aytamiz endi. Kechamizning badiiy anaqasi boshlandi. Bu jondan she'r eshitamiz. Az tekin she'r eshitamiz. Tanidingizmi bu odamni? Shoirlar O'zbekistonda. Men o'zim turkmanman. Turkmanmisiz? Shundan ko'p qo'shiqchilarni ham taniyman. Assalomu alaykum aziz qadrdonlarim. Mana bahor bayrami, xotin-qizlar bayrami barchangizga muborak bo'lsin. Ayollarimizni gulgun ochilib bahorda go'zallikdan go'zal bo'lib yurishlarini Xudodan tilab qolamiz. Oilalaringizga fayzu barakat, ishlaringizga omad tilayman. Hamma ayollarni 8-mart bilan tabriklayman. Sizlarga atalgan bitta she'r o'qib beraman. Jonning yangi ijodlaridan. Güzellerge tushganmisiz andoza olib oydan, ko'z uzolmay qoldim gulgun chiroydan. Mehr balqib turibdi ko'zingizdan, taskin topar jonim so'zingizdan. Zuvalangiz pishiq qorilgan nurdan, so'zlaringiz inju tishingiz durdan. Qonib suv ichay mehr bulog'ingizdan, yayrab yashasin dil nigohingizdan. Tikan gulga aylanar bog'ingizda, bulbul qo'nim topar charbog'ingizda. Fayzli siz sohibi bo'lgan xonadon, gul yuzli sanamlar bo'lgaysiz amon. Bayramingiz yana bir bor muborak bo'lsin azizlarim, go'zal qizlarim. Bayramingiz bilan go'zallarim. Qizlarga tilagim, ota uyga mehmon qizim. Kızım bärin o'ylab qilganmiz sarhisob. Yo'q, ota uyga mehmon qizim bo'lma xunob. Kızım bärin o'ylab qilganmiz sarhisob. Cheksiz dilimda senga ezgu tilagim. Tilak yoygin, toshdek qatib shu keragim. Ko'nglimda aytarim munchalar qatma-qat. Palaxmon toshi qiz, taqdir bu haqiqat. Xotirjamman aql hushdan bir danosan. Muhabbatga sadoqatli gul ranosan. Yog'du sochar seni ko'rib havasda oy, maftun eylar barchani sendagi chiroy. Ishonib topshirdim yigitni mardiga, hamisha sherik bo'lsin quvonch dardiga. Oy yuzligim baxting go'zal büyük bo'lsin, yaratgan barchaga qiz suyuk bo'lsin. Ko'ngillarni xushnud aylab top yo'lini, senga mehr berganlarni tut qo'lini. Qahrbek and Sabina. Qo'ysalar xafa bo'lib